Yangi o'quv yili boshlanish bilan hududlardagi ayrim maktablar oldida qator tirbandliklar yuzaga kela boshladi. Bu esa avtomobillar harakatlanishida noqulayliklar tug'dirishi bilan birga maktab o'quvchilari hayotini ham xavf ostiga qo'ymoqda. Xo'sh, bu kabi holatlarga qanday yechim topish mumkin? Navbatdagi lavhamizda shu haqda so'z boradi. Bugungi kunda Toshkent shahrida 330 dan ortiq davlat tasarrufidagi 70 dan ziyod xususiy maktablar faoliyat yuritmoqda. O'quv yili boshlanishi bilan maktablar oldida turli tirbandliklarning vujudga kelishi odatiy holatga aylangan. Ayniqsa o'quv binolarining aksariyat qismi ichki yo'llarda, mahallalarda joylashganini inobatga olsak, bu holat maktab ma'muriyati, o'quvchilardan tashqari aholi vakillari uchun ham noqulayliklarni keltirib chiqaradi. Ota-onalar farzandlarini maktabga eltib qo'yishar ekan, faqatgina masofani yaqin qilishni emas, xavfsizlikni ham inobatga olishsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Ayniqsa yo'l harakat xavfsizligi xodimlarining bu borada ko'plab tushuntirish ishlari va reydlar o'tkazishiga qaramay, ayni holatlarning takrorlanishi inson dilini xira qiladi. Hozir kunda shunday holatlarni ko'rishingiz mumkin. Deyarli har kuni ayrim ota-onalar o'zlarini farzandlarini maktabga olib kelish vaqtlarida transport vositalari bilan birgalikda maktablarni oldiga qo'yib ketish holatlari va ana shu maktablarni oldi avtomashinani qoldirib hamda ichkariga o'zlari bolalar bilan birga kirib ketishmoqda. Haydovchilarning ayrim holatlarda ko'rmay qolish mumkin, bolalarni ham urib yuborish mungkin. Kuni kecha ham mana ijtimoiy tarmoqlarda Yunusobod tumanidagi 272-sonli maktabda Nexus 3 avtomashinasi ham bolani urib yuborganlik holati ijtimoiy tarmoqda keng shahrimiz aholisi mehmonlarini keskin e'tiroz sababchi bo'ldi. Amaldagi yangi yo'l harakat qoidalariga qaramasdan ham 300 metr maktablar oldiga masofa transportlarning harakati soatiga 30 km tezlikdan oshmasligi belgilab berilgan va bog'chalarda ham iltimos qilamiz. Aziz ota-onalar, opa-singillar, aka-ukalar maktablar oldiga borgan vaqtda ma'lum masofaga uzoqroq masofada transportlar qoldirishlarini hamda farzandlarni maktab ichkarisiga ham o'zlari olib kirishlariga amaliy yordam berishlarini va tushlik vaqtlarida dars tugagandan so'ng o'zlari qaramog'larida farzandlari bilan birga yashash manzillariga olib borib qo'yishlarini iltimos qilamiz. Zero yo'l xatoni kechirmaydi. Mamlakatimizda joriy yilning dastlabki 6 oyida 3559 ta yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Buning natijasida 784 kishi bevaqt olamdan ko'z yumgan. Ushbu ko'rsatkichlarning o'zi ham bu masalaga qanchalik e'tiborli bo'lishimiz zarur ekanini bildiradi. Albatta, barchamiz farzandlarimizning uzog'ini yaqin qilishni xohlaymiz, biroq minglab bolalar harakatlanadigan joyda avtomobillarning ham tirbandlik hosil qilishi bu juda xavfli. Mashinamizni aynan maktab eshigi oldida emas, birozgina uzoqroq qoldirsak, bu o'zimiz uchun ham, maktab uchun ham yaxshi. Eng asosiysi, farzandlarimiz uchun xavfsiz bo'ladi. Muhiddin Ergashev, Abdujalil Abdusamatov, Hudud informatsion dasturi uchun.